Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, mehmonlari. Xudo xolisa, Kalon ko'z jamoasidan sizlarga yangi yildan davom etamiz. Tanishtirishda ko'pchilik kommentariyada va direktda so'rashdi, SOK 838 model Kalon kamzani afzal qilib bering, pon deyishdi. Xudo xolisa, bugun shu 838 model Kalon kamzani pon instruksiyalarini kompyuterga chiqadi, qanaqa chiqaradi, necha va chiqaradi, hammasini tanishtirib o'tamiz. Xudo xolisa, ekran qarshisidan uzoqlashmaysiz degan umiddamiz. Videonun başlangıçtan oldun. Adresim Mete Buda diye bir şey. Çilonzor tumanida joylashgan magazinimiz. 26-inchi bora Toshkent shahrida. Dastlabki xizmat ham butun O'zbekiston bo'ylab beramiz. Xohlasa, dastlabki xizmat Toshkent shahrida bepul. Qolgan hamma viloyatlarga pulli bo'ladi. Toshkent shahridan boshqa yerdagi tashab berishga boramiz. Boshqa turdagi kalonkalarimiz ham bor. Undan bemalol kirib, Telegram kanalimizga ko'rishinglar mumkin. Narx-navosi bilan hammasini joylab qo'yganmiz. Telegram kanalimiz Telegram kalonka.uz deb yozsanglar chiqib keladi. Kommentariyada ham sizga qo'yib qo'yamiz, chet o'sha kirsanglar ham. Unda xolasi ham kalonkalar narx-navosini joylaganmiz. Chet elda yurgan hamyurtlarimiz bo'lsa ham bemalol kartamizga tashlab bersizlar, ularga ham dastlabki qilib beramiz. Inshaalloh. Demak, boshlaydigan bo'lsak, SOK 838 model kalonkamiz, SOK firmasining kalonkasi. Xudo xolisa, bunimizning bo'yi 80 sm bo'ladi. Eniga 35-40 sm atrofida, og'irligi 22 kilo bo'ladi. To'rtta balonchiklari bo'ladi. Pastida chemadan tortib yursa bo'ladi. Yoqib o'chiradigani, zaryadka joylari orqasida bo'ladi. Chemadan tortib yursa bo'ladi. Tormizi ham bor. Balonchini bosib qo'ysa, kalonka yurmasdan turadi. Bemalol kalonkaning o'zining akkumulyatori bo'ladi. Akkumulyator bemalol baland ovoz eshitsangiz, 4 soat, 5 soatgacha, pastroq ovoz eshitsangiz, 7-8 soatgacha yetkazib bera oladi. Tokka tiqib turgan holda ishlatsa ham bo'laveradi. Va zaryadkani qancha qolganini tabloda ko'rsatib turadi buni. Xuddi telefon zaryadkasiga o'xshab ko'rsatib turadi. Kalonkamizdan komplektatsiyasida chiqadigan narsa bitta ko'rsatib o'tamiz. Xuddi televizor pultiga o'xshagan pult chiqadi. Zaryadka kabeli chiqadi, AUX shunor chiqadi va mashina akkumulyatorini zaryadka qiladigan kabellar ham bor komplektda. 15 voltlik bittasi ham bo'ladi. Mana bu zaryadka ushlaydi. Maqolasi zaryadka olish muddati 3-4 soatgacha uzoq bo'ladi, mo'ljallangan. Ob bo'ladi zaryadkani polni. Kalonkani o'ziga dopalnitelni mikrofon olsa bo'ladi, simli besprovodni chiqaradi. Gitar olsa ham bo'ladi. Katta fleshka, telefon fleshkasi, mana SD karta chiqaradi. Kirish chiqish vihidlari, AUX kabeli, shu mashina akkumulyatori zaryadka bo'ladigan joylari. Zaryadka olib turadi mashina akkumulyatordan. Akkumulyator o'zini qo'yib bo'lmaydi bunga, o'zining akkumulyatori bo'ladi. Mashinadan tushmaydi demoqchiman. Kalonkaning bluetooth bor, fleshka ketadi, AUX bilan ham ishlaydi. Xudo xolisi kalonkalar rezinkali bo'ladi, 200 watt bo'ladi ovozini kuchi. Lekin metal 200 watt chiqarib bera oladi, mana yozilgan o'zi. Shunday mumkin. 200 watt bo'ladi ovozini kuchi. Mikrofonlar distansiyasi 50-60 metrgacha olib beradi. Professional mikrofon bo'ladi, ko'rsatsam hosilaga. Mikrofonni gapirsam, 1 2 3 1 2 3 1 1 1 2 3 tegirmasdan gapirsam bemalol yetkazib bera oladi ovozni. Mikrofonda gapirganda ovoz o'zgartirib beradigan funksiyalari ham bor. Deyskiy, jenskiy, vzrost ovozda qilib beradi o'zingizni ovozingizni. Kromkislari mana bitta bo'ladi, pishalka bilan bas ham mana shuni o'zida bo'ladi. Keyin men ko'pchilik tushunmaydi, baslar regrovka qaysi tomonda, mana shunda bo'ladi hammasi. Kalonka juda ham qulay, to'g'risi yaxshi kalonka, sifatli kalonka. Ovozini kuchi, misol uchun bo'yi baland, mana bu katta kalonkalardan ham tinuvroq bo'ladi, ancha muncha tinuvroq bo'ladi. Va sifati ham shunga yarasha original zo'r kalonka, bir oylik garantiyasini yozib beramiz. Ovozini oxirgacha ko'targanda ham umuman ovoz yo'qolib qolmaydi. Hozir qo'yib bera olmaymiz ovozni, sabab avtorski bera oladi. Şey, Telegram kanalimizga yoki Instagram kanalimizga o'tib ko'rishinglar mumkin ovozlarni bemalol. Oxirgacha ko'tarib qo'ygan videolarimiz bor. Modelni yozib qidirsangiz, shu kanaldan chiqib keladi. Ko'rishinglar mumkin 838 model kalonkamizni. Bizni Xudo xolisa yetkazib berish xizmati ham aytib o'tdim, O'zbekiston bo'yicha qilib beramiz. Tushunmaganingiz qanaqadir savolingiz bo'lsa, ekran ostida nomerda bo'ladi, bemalol telefon qilib so'rasangiz bo'ladi. İş vaqtimiz har kuni soat 9 dan kechib 8 gacha ishlaymiz. Kuningiz xayrli bo'lsin. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.